ikkala qog'ozni besh barmoqni chachib qo'yadi, tomomini yelkorib spagat o'tirib ko'rasiz ekan, aka achiladim ekan. Mehnat besbarmoqqa kelasizlar, ulkan jigitlarni tomog'i. Faqat menga qaralaring, video pidio olish yo'q, xotinim bilsa bilasizlar. Temir qo'lga xotinim qo'yadi. Xotinim, xotinim. Alo, ha, perashka xonada edim, xotin. Ha, mana video hoz. Xotin, mana perashka egani kirdim mana. Qara. Qara, hech kim yo'q mana. Bo'mbo'sh. Doim shubhalanasan, ha, xotin, mana hech kim yo'q. Xotirjam bu. Bitta o'zim kirganman, onasi. Ayol zoti yo'q bitta, xotirjam bu. O'rtoqlarim bilan ham ko'rishganim yo'q. Ko'rdingmi, onasi bitta o'zimman. Vaqtli uyga bora. Xavotir olma, men o'zim senga aloqaga chiqaman. Xotinani shunaq qo'rqadimi? Gap qo'rqishda emas. Biz bir-birimizga qattiq ishonamiz. Ey, akalar, nima gap? Og'a, menga qarang, men bu odam ne kameraga tushmadi? Xotinim urushib beradi.